sursa kim? Sursa kim Rabbim nechun qilmay hayo etting gunoh? Yoshurib eldin ani tutting nechun sen igriro? Betayin bo'lgan javobim yuz qaro bo'lgan kuni kim menga holim so'rab ilkim tutib bergay panoh? Hasrato o'tmoqda umrim oxiratni o'ylamay, hech kishida yo'q baqolik menga bo'lgandek muboh. Sharbatin tutsa qo'limga nogahon achchiq ajal, kim himoya aylabandin tutqazar qo'lga siloh. So'rsalar kim ayt amalni kim senga bergay najot, ne degay man sonmadim-ku dinima loyiq nigoh. Hashru jamu din debon kelgach qiyomat nomlari, ham o'limning jarchisi solganda jarmen chekmay oh. Vo dario tinglamay qoldimmi haq Qur'onini, Yosinu Qof surasi din olmadimmi intiboh. Tavba aylab eshigin qoqdim qaro yuz birla men, mag'firatli Rob erursan, sendan o'zga yo'q iloh. Bor umidim sen o'zing kiydir muqimjon boshiga, mehru shafqat marhamat hamma g'ofiratdan bir kuloh.